Bugün biz sizler bilen sevgili tümenliğin 18'de Bahtiyar oylularına muhterem prezidentimiz teşebbüsleri bilen kuruluyetken yangi üç oylarını topşuruş marosimiga yığıldık. Qaysi bir hududga bormaylik, mana obod qishloq, obod mahalla degan dasturlar doirasida insonlarimizning qiyinchiliklari, muammolarini hal qilish, ularga chiroyli uy-joylar qurib berish, maktablar, maktabgacha ta'lim muassasalari, tibbiyot muassasalarini barpo qilish, odamlarimizning dam olishlari uchun hamma sharoitlarni qilish bo'yicha juda ham katta bunyodkorlik, ulkan o'zgarishlar bo'lyapti. Bektemir tumanida istiqomat qiluvchi qadrbaland yurtdoshlar. Sizlar bilan bugun Abay mahallasida tantanali tadbirda uchrashib turganimizdan mamnunmiz.